Mana, akalar, gruppadoshlar, manaqa слива bor, mana. Tupida turibdi, mana, ko'ryapsizlar. Mana, yaqinlashtiraman. Ha. Mabodo olsalaring, sotiladi. Bu yerda bir 30 tami, 40 ta tupda bor, lekin endi kilasini bilmayman. Mana bir tonna chiqami, 500 kilo chiqami, endi Allohning bergani. Endi kim kelsa ham, qayerdan kelsa ham, kelib ketganga yarasha, mayda расход ga yarasha sizlarga yuk bo'lishi kerak. Bu narsani yaxshi tushunaman. Ну, minimum bir 500 kilo bor, 600 kilo. Endi o'zlaring kelib ko'rasizlar, avvalo Xudo. Может, 700 kilo chiqar, может, 500 kilo, может, 300 kilo. Ну, lekin 200 kilo, 300 kilo chiqishi aniq. Oladiganlar bo'lsa, manaqa слива larimiz bor. Mana. Bog'da, yonida ham bor.